Test tahlilini davom ettiramiz. Demak, 37-topik 2 imtihoni titki 13 dan 16 gacha tahlili bo'ladi bu darsda. Xo'p, Taymil titko Neyungu va Ilchihanin Gosil ko'rishibyon. Quyidagini eshitib, mazmuni bilan mos tushadigan yoki bog'lanadigan javobni toping va har biriga 2 balldan beradi. 13-testimiz quyidagicha. Ayol aytyapti: "Minsuya mian hande tosogvaneso chek chompilyo chulle." Minsu, kechirasan, xo'p, ya'ni murojaat qilyapti. Kutubxonadan kitobni ijaraga olib bera olasanmi? Pilyochuda degani ijaraga olib bermoq, leyo degani ni xohlaysanmi ma'nosida keladi. Oji haksang jingil iro boryapsan. Kecha o'quvchilik guvohnomasi, ya'ni o'quvchi kartasini yo'qotib qo'ydim, o'zimnikini. Shunda erkak tosogvane kamyon, tosogvan churib jingil mandiro chutonde. Kutubxonaga borsang yoki borsangiz, kutubxona kirib chiqish kartasini tayyorlab berishadi ekan. Shunda ayol tosogvan churibjing deb savol beryapti. Kutubxona kirib chiqish kartasimi? Sajini omninde. Rasmim yo'q. Sajini obsodo mandrochuo. Rasm yo'q bo'lsa ham tayyorlab berishadimi? Shunda erkak tosogvan eso sajinil chigo chulkoya. Kutubxonada rasmga olib qo'yishadi. K sajiniro mandilmyon tve. U rasm orqali yoki u rasm bilan tayyorlasang bo'ladi. Birinchi javob. Yojanin sajinil hanjang kajigo itta. Ayol rasm bitta bor. Kajigo itta degani ega bo'lmoq, ya'ni yonida bor bo'lmoq. Bitta rasm bor deb. Ayol rasmim yo'q dedi. Namjanin yojaga haksang jingil pilyo chotda. Erkak ayolga o'quvchilik guvohnomasini qarzga berdi, ijaraga berdi. U bermagan. Tosogvane kamyon haksang jingil paro mandro chunde. Kutubxonaga borsangiz, o'quvchilik guvohnomasini darhol yoki tezda tayyorlab berishadi. Tezda deb gapirilmadi va to'rt qoladi. Tosogvan churib jingil mandil lyomyon sajini piryohada. Kutubxona kirib chiqish kartasini tayyorlamoqchi bo'lsangiz, rasm kerak. Haqiqatda rasm yo'q bo'lsa ham tayyorlab berishadimi desa, kutubxonada rasmga olib qo'yishadi, o'sha rasm bilan tayyorlasangiz bo'ladi. Bu degani rasm kerak degani. To'g'ri javob 4. 14-testimiz ayol ma'lumot beryapti, ya'ni Chongmugwa eso anne malsim tirik ismida. Chongmugwa degani ma'muriyat bo'limi. Ya'ni ma'muriyat bo'limidan sizga xabar qilamiz, ma'lum qilamiz. Onil ohu tushiputo soban shisol chomgomil shishihal yejong imnida. Bugun tushlikdan keyin soat 2 dan boshlab, ya'ni 14:00 dan boshlab soban shisol degani o't o'chirish qurilmalari, jihozlari tekshiruvini amalga oshirish rejalashtirilgan. Shilshihada amalga oshirmoq yejongida rejalashtirilgan. Chomgom chunge pisang kyongbo beri chaktongtvel su ismida. Tekshiruv davomida pisang kyongbo pel degani favqulodda signal qo'ng'irog'i, ya'ni signalizatsiya. Chaktongtvel degani ishlab ketishi mumkin. Krigo 55 itoril sayun halso opsini kedanil yonghe chushiga paramlida va liftdan foydalanib bo'lmaydi. Shu sababli zinadan foydalanishingizni so'raymiz. Chogim pulpiyon hashitorado yanghehe chushimyon kamsayaga ismida. Biroz noqulay bo'lsa ham yanghehada degani tushunsangiz minnatdor bo'lar edik, deyapti. Demak, chomgomil halte pisang beri ullil suitda. Ullida degani jiringlamoq yoki chalinmoq. Tekshiruv qilayotganda pisang bel, ya'ni favqulodda signal qo'ng'irog'i jiringlashi mumkin. Haqiqatda mana bu yerda ishlashi mumkin dedi. Bu mos tushyapti. Bir to'g'ri. Pulpyonan chomin chongmugway chonhamyon tenda. Noqulay bo'layotgan tomonlarni yoki noqulaylik bo'lsa, ma'muriyat bo'limiga telefon qilsangiz bo'ladi. Bu yerda tushunsangiz minnatdor bo'lar edik, deyapti. Telefon qilish haqida gapirilmadi. Chomgomhanin tongan kedaniro kamyon antenda. Tekshirilayotgan vaqtda yoki tekshirish davomida zinaga borish mumkin emas, borsa bo'lmaydi. Bu yerda lift ishlamaydi, shuning uchun zinadan foydalaning dedi. Bu xato. Sobang chomgomin tushigan tongan chiningtel go'shida. Ya'ni o't o'chirish buyumlari tekshiruvi 2 soat davomida o'tkaziladi yoki davom etadi. Bu yerda 2 dan boshlanadi dedi. Aynan 2 soat haqida gapirilmadi. Shunda bu xato, javob 1. 15-testimiz quyidagicha. Erkak ma'lumot beryapti. Taymin
aldil kyongje soshigim deydi. Quyidagi tejamkor iqtisodiyot yangiligi yoki xabari. Aldilhada degani tejamkor bo'lmoq ma'nosida keladi. Tejamkorlik bo'yicha iqtisodiy xabar yoki yangilik. Chaju kojangnanin poksagi temini pulpiyonan samushiri mancho. Ya'ni tez buziladigan kserokopiya apparat, ya'ni printer sababli noqulay bo'layotgan firmalar ko'pmi deyapti. Ofislar. Noqulay bo'layotgan ofislar ko'pmi? Chvegen poksagiril ilnyon isang pilyochunin sobisiga hajimnida. Yaqinda yoki shu kunlarda printerni 1 yildan ortiq ijaraga beradigan, ya'ni qarzga beradigan servis havaja degani trend, ya'ni shov-shuv bo'lyapti. Trenddagi mavzu bo'lyapti. Poksagi kvalibinin mullon suribido poksagi hveseso pudam hanindeyo. Ya'ni printerni boshqarish xarajati, ya'ni unga rang qo'yish, boshqa masalan buzilsa unga ta'mirlash mana. Hamda yoki albatta ta'mirlash to'lovi ham printer firmasi zimmasiga oladi, o'z zimmasiga oladi. Pudamhada degani qayg'urmoq, tashvish chekmoq yoki zimmasiga olmoq ma'nosida kelar ekan. Pilyo Simeon poksagiril sanin gose pieso yon pekman von chongdo choryakten tago hamnida. Ya'ni ijaraga olib ishlatsangiz, printerni sotib olishga qaraganda yillik hop 1 million won atrofida choryak tveda degani tejash mumkin deb aytishyapti. Iron changjom temuni poksagiril pilyosinin samushiri neuronal gosero poyimnida. Bunday ijobiy tomon yoki yaxshi tomon sababli printerni ijaraga olib ishlatadigan ofislar ko'payishi nazarda tutilmoqda yoki nima bo'ladi? Ko'payishi kutilmoqda. Hop, poksagi teyo kiganin chede ilnyonida. Printerni, ya'ni kserokopiya apparatini ijaraga olish muddati eng maksimal 1 yil. Bu yerda ko'rdik, mana 1 yildan ortiq. Poksagi kojangnamyon suriril hechunda. Printer buzilsa ta'mirlab berishadi. Haqiqatda mana mullon suribido poksagi hveseso pudam handa. Ya'ni o'z zimmasiga oladi. Haqiqatda 2 to'g'ri bo'lyapti. Javob 2. Hop, keyingisi poksagi teyonin pyolli hajman pi kyongjejogida. Printerni ijaraga olish qulay, lekin tejamkor emas. Kyongjejog iqtisodiy, pi kyongjejog iqtisodiy bo'lmagan, ya'ni tejamkor bo'lmagan holat. Bu yerda tejamkorlik haqida gapirilyapti, xato. Va 4 poksagiril pillimyon kvalipinin ponin pudamida. Printerni ijaraga olsangiz, boshqaruv xarajatlari, ya'ni unga rang qo'yish, boshqa masalalar shaxsning o'z zimmasiga oladi. Pudam degani tashvish, qayg'u yoki o'z zimmasiga olish ma'nosida keladi. Bu yerda o'sha firma qoplab beradi deyilgan. Shunda bizda to'g'ri javob 2. Va 16-testimiz quyidagicha ekan. Ayol aytayaptiki, Shijangnim, ya'ni shahar hokimiyati o'quv markazi, bu Shijangnim boshliq. Shichong Yonsuwonil Shiminil Vihan Munhwa Konganiro Pakkunin Kongsaga Chineng Chungin Gosiro Anindeyo Soge Chom Putak Trimnida. Shijangnim degani bitta shahar boshlig'i deylik, ya'ni hokim. Shichong Yonsuwon degani shahar hokimiyati o'quv markazi, ya'ni amaliyot markazi. O'sha joyni fuqarolar uchun madaniyat markaziga almashtirish qurilishi amalga oshirilayotganligini bildik. Soge chom putak terimida iltimos shuni tushuntirib bering, ya'ni batafsilroq. Shunda erkak o'sha boshliq sifatida aytayapti mana Shijangnim. Ne Shichong Yonsuwonen Shisori Nalgaso Myot Nyongan pivo tuotton go'shimnida. O'sha hokimiyat amaliyot markazi, ya'ni o'quv markazi inshootlari, ya'ni jihozlari eskiligi uchun bir necha yil davomida bo'sh turgan joydir. Kreso chekonchugul kehvek hamyonso shimindire sengagil arabattoni munhva konganiro sayong hajanin igoni manasimnida. Shuning uchun qayta qurilishni rejalashtirib, fuqarolarning fikrini tekshirib ko'rgan edik. Madaniyat joyi sifatida foydalanaylik degan fikrlar ko'p bo'ldi. Apiro igosin Kongyon jangina hengsa jangiro havaryong hal kehvegimnida. Kelajakda bu joy tomosha maydoni yoki hengsajang tadbirlar maydoni sifatida foydalanishi rejalashtirilgan.
Taim tarimyon uri shi edo sero un munhva kongani tanseng hanin ko'shijyo. Kelasi oy bo'lsa, bizning shaharda ham yangi madaniyat markazi yoki madaniyat maydoni paydo bo'ladi yoki tug'iladi deyapti. Tansenhada tug'ilmoqda. Xo'p, Igosin Oretven Munhva Konganida. Bu joy eski madaniyat joyidir. 2. Igosin Shimindiri Chikchop Sayonhago itdi. Bu joyni fuqarolar bevosita o'zi foydalanishyapti. Ular foydalanmayapti hozir. Igosin Taim Tare Sero Munil yo'l kehve gimnida. Bu joy kelasi oyda yangitdan eshigi ochilishi rejalashtirilgan. Nisbatan o'sha to'g'ri. Ya'ni kelasi oy bo'lsa bizning shaharda ham yangi madaniyat markazi paydo bo'ladi deyapti. Igosin Shijangil Vihan Konganiro Pakkul Goshida. Bu joy bozor uchun joy sifatida almashtiriladi. Xato. Shunda bizda to'g'ri javob 3 bo'ladi.